vaqtda go'yoki bir tezlashib ketgandek tuyulishligini sababi ulamolarimizni ta'rifi bo'yicha ikkita holatda birinchisi bizning imkoniyatlarimiz tezlashib ketdi masalan toshkentdan marg'ilonga ilgari uch kunda borishgan angren tog'laridan o'tib otda hozir uch soatda borishyapti toshkentdan madinaga ikki yarim oyda borishgan uch oyda borishgan otda ulovda piyoda hozir besh soatda borishyapti bizni imkoniyatlarimiz tezlashib ketdi bu birinchi sabab ikkinchi sabab biz bugungi kunimizni bolaligimizga qiyos qilamiz bolaligimizda uch oylik kanikula o'tmas edi shundaymi o'quvchi bo'lganlar hammanglar o'quvchi bo'lgansizlarku bir yildek tuyulardi mayning oxirida kanikulga chiqardik ta'tilga sentyabr kelmas edida go'yoki bir yildek tuyulardi cho'milib yurgan aruqlarimiz juda katta katta aruqlari hozir borib ko'ring u kichkinagina aruqcha ekan o'zi aslida o'ynab yurgan tepaliklaringizni borib bir ko'ring kichik bir tepalik ekan lekin bolaligimizda juda katta ko'ringanda aruqlar juda katta ko'ringan o'sha tepaliklar baland tepaliklar ko'ringan bir muddat uzoq ko'ringan bolaning nazarida shunday bo'ladi